Et qoshig'i qo'ygandan boraman. O'zi et qoshiq ekan o'shanda. Yo'q, sen hopda. Ha, bo'pti, qattiqlashib, qattiq olib turadi. Ular nima qilib? Unaqa qolib ketdi. Kamama chiqib qolsa, oling. Qo'yandan boraman. Sizlardan o'rganib bir savoq. Ba'zi shakarim bor. Xolos, mendan keyin olaman. Qadar bo'ladi. Lavana qo'shish. Ha, dedimmi? 1,5 kilo olaverish kerak ekanda guruch. Bir kilo deyishadi, 5 kishi Muzaffarga devormasin deb. Yana 6 kishi 2 kilo et yeganimiz esingda yo'qmi? Shu ham bor edi. Uxlab qo'ygan. Bu bilan do'rak yemagan ham uxlashgan, Bu to'g'rimi? yerda Rashanba yemaydi, xolos sochdi. Qolgan hammasi soladi. 6 kishi chiqqanmiz. Qizlarxon to'yda. Ha. Tufan bo'lib qo'ygansan. Bitta mana shu tovada osh bo'lsa yeyiladi mana shu yerda aka. Mana shu osh bo'lsa. Men olib berib qo'ydim. Yo'q. Xudoga shukur, rahmat. Shukru, zo'r bo'libdi. O'shanda Akmal bor edi. Yur, yur. Muzaffar, sen ham bormiding? Shamolga chiqqanmidi? 6 kishi.